Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan Xorazm Oftob bozor kanali. Bugun sanamiz 23 noyabr 2025 yil, haftaning yakshanba kuni. Bugun Xorazm mashina bozoridan retro mashinalarning narxlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar, albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Siz uchun har hafta aniq narx navolarni ko'rsatishda davom etamiz. Videorolikda kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, aldan uzr so'rab qolamiz. Kanalimizdan videorolikni boshlaymiz. Xo'sh, aziz yurtdoshlar, birinchi yerdan retro mashinalarning narxlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Sizlarga yili toza Niva qarab yurgan obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, yana ajoyib tarang Niva 2021 yil. Motor injektormi? Ava, injektor. Injektor motor. 4 balon, yumshoq balon axir. Ava, o'zimiz qo'yamiz. Yumshoq balon, toza balonlar qo'yilgan. Kraska nechkinda bunda? Kraska 100% toza. Ava. Mashinamizning sostoyaniyasini o'zingiz ham ko'rib turibsizlar. Bir endi qirchiq chiziq joylari yo'q. O'zingiz ham bir qator tekshirtirib bo'laverasizlar. Xo'sh, salon qismlarini ko'radigan bo'lsak, zavoddan chiqqan bo'lsa, shunday holatda turibdi. Polik chexollar, o'zini родной chexollari. Правда, ikkinchi yurib turibdi mana. 25. 25 mi yurib turibdi? Metan gazlari bor. Propan. Propanmi? Ishlar ham ajoyib, ajoyib ishlari. Propan nechalik qo'yilgan bunga? 48likmi? 48lik zapaska balonlari bor. Narxi necha so'm aytib turibsizlar buni? 155 kelishiladi. 155 million aytilishi. Ava, kelishiladi. Ustunda qo'shimcha bag'ishlar ham bor. Bozor necha so'm so'radi o'zi? Hali so'ramadilar. Shu bahosini so'rab ketib turar endi, hali baho kelishib aytiladigan yo'q. Kelishadigan yeri necha so'm endi buni? Ne aka bilan gaplashadi hammadan biroq. Aytilishi 150, 55. 155. Aka bilan gaplashadi. Variantlar bormi? Boshqa mashina barterdagi? Ava, aka bilan gaplashadi. Barterlaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon urishingiz mumkin. Telefon nomer 91lik 91lik 422 422 28 82. 28 82. Lekin mashinamiz shu ideal holatda. Mana yana bir qator salon qismini ko'rsatib o'tib ketamiz. Mashina lekin zo'r. Qiziqqan obunachilarimiz bemalol aloqa chiqarasizlar. Xo'sh, navbatdagi mashinamiz yana marka Kia Carnival 202 dedingizmi? 202 turbo dizel. Xo'sh, mashinamiz 2019 yil, balonlar sostoyaniyasi top toza qo'yilgan. Xo'sh, salon qismini ko'rsatib o'tib ketadigan bo'lsak, bu сиденье lari электронный сиденье. Электронный подогрев, обогрев, hamma narsasi. Подогрев ajoyib. Avtomat коробка. Salonni komfort kubi, lyuklari challa bor. Mashinamiz avtomat коробка. Necha odamlik edi, baba? 9 odam. 9 odamlik. Shofir bilan 9 odam. Kraska nechik bunda endi, ag'a? Kraska 100% toza. 9 odamlik. Bir tortib olasizlar, avtomatik o'zi ochiladi. Вообще zo'r. Chexol o'zini родной chexollari, orqalarini Type-C eshiklar. Bir tortib olasizlar, avtomatik o'zi yopiladi. Вообще zo'r. Bahosini necha so'm aytib turibsiz buni, ag'a? 260 million aytilishi. Kelishiladi. Bozor so'radimi? Yo'q, hali so'ramadim. Ko'rib turaman, qiziqman. Kelishadigan yeri bormi? Ava, tekis narx bo'lsa 250 so'mga beraveradi. 250 bitta ton yeri. Ava, bittadan beradi. Variantlar bormi? Variantlarni telefon olsa. Mashina barter bo'lsa ketamiz. Barter o'zimizni mashina bo'lsa ko'ramiz, gaplashamiz. Cobalt Sentra. Ishchini pul bersalar. Shuni pulini kelishib barter etsangiz ham bo'ladi. Masalan, 200 million berdi. 50 millionni uzoqi bir oy, 2 oydan dursa bo'ladimi? Bo'ladi tursa. Yetmagan pulni uzoqi 2 oydan dursa bo'ladi, pul o'zgarmagan holda. Generalniy beriladi axir. Beriladi generalni. Motordan rasxod yo'qmi? Yo'q, unaqa yurib turibdi. Пробег necha yurib turibdi o'zi? 111 ming. 111 ming. Motor kulish demadi axir. Yo'q. Расход yo'q motor xudoyni hech qanday. 6, 6,5, 7 litr расход etadi. Mashinamiz propan, metan? Dizel, стрелка. Стрелка da. Стрелка motor. Bunaqa права nechi права ketadi o'zimizda? Yengil mashina. Yengil mashina права si ketadi axir. Ketadi. Telefon nomeringiz? 95lik. 95lik. 985. 985. 06 86. 06 86. Qiziqqan obunachilarimiz bemalol aloqaga chiqarasizlar, любой variant ketadi. Mashinamiz generalni ham beriladi, yetmagan pulini 1 oy, 2 oydan dursam bo'ladi. Mashinangiz bo'ladigan bo'lsa, bor tersangizlar ham bo'ladi. Navbatdagi retro mashinamiz 2006 yil dedingizmi? Ha, 2000 yil. Yo'l состояние si o'rtacha holatda. Keyingi modellar ham mashinamiz. Metan? Metan gazlari bor. Краска nechkindi bunda? Краска 5 odam. Orqa kaput крыль o'tganmi bunga? Yo'q, ular o'tmagan. Kaputni o'zida bor. O'shanda bor, o'shada bor. Boshqa yerlar o'zini родной. Ha, men. Urush to'xtata. Salon qismini ko'rsatamiz yo. Xo'sh, bahosini necha so'rabsiz buni? Ha, 15 gashqa. 15 million aytilishi. Motordan расход yo'qmi? Yo'q. Avtolimit axir. Bozor necha so'm so'radi o'zi buni? Yuqori chiqqani. Shuni qarab so'raydilar, ko'rib past urib so'rab o'tirmaydilar. 12 soat. 12. Sizlar sal qo'shsa beradi. Shunda 12 million 500. Bitta yeri. Sal qo'shsa. Sal qo'shqani 12 million 500. Mashina hech qanday расход yo'q axir. Yo'q. Generalniy barlam? Generalniy amallasa bo'ladi. Telefon nomer? 91. 91lik. 432. 432. 35 54. 35 54. Mashinada hech qanday расход yo'q deb turibdi. 4 dona balonlari o'rtacha holatda, qishni amal chiqarsa bo'ladi. Краска shu kaputinda bor ekan, boshqa yerda yo'q deb turibdilar. Bemalol savdolashib olaverasizlar shundan. Buni zang tushgan yerlari bor. 2000 yil mashinamiz. Xo'sh, navbatdagi mashinamiz Kia nima dedingiz ayol buni? Lada X. Lada X-Ray. Lada X-Ray deydi. Bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Краска nechi bunda? Пятно lar bor. Удар yo'qmi? Yo'q. Mashina ildizi butun axir. Ildinda yumshoq balonlar qo'yilgan, orqa balonlari o'rtacha состояние da. Xo'sh, salon qismlari полик чехол lari to'shalgan. Mashinamizni salon qismi shunday holatda. Пробег necha turibdi bunda? 240 ming. Motor ochildimi? Yo'q. Olib to'lamaymi? Yo'q. Metan, propan? Metan. Metanda. Xo'sh, mashina состояние si shunday holatda. Bahosini necha so'm aytibsizlar buni? 85. 85 million aytilishi. Bozor so'radimi hali? Yo'q, hali endi kelib. Yuqori chiqqan baho necha bo'ldi? Endi xabarlashadi. Ustidan kelishiladi. Telefon nomer? 88 353 00 33. 88lik 353. 00 33. 00 33. Qiziqqan obunachilarimiz bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xo'sh, navbatdagi Nivamiz 81 yil dedingizmi? 81 yil. Yili eski Niva qarab yurganlar, puli arzon. Hozir bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Balonlar состояние si shunday holatda, balonlar состояние si o'rtacha holatda desak ham bo'ladi. Xo'sh, salon qismini ko'rsatib o'tib ketamiz. Degan полик чехол lar to'shalgan. 150 millionga olinman desangizlar, qimmat desangizlar arg'i Nivani shuni olib bir qator remont etib bersangizlar, undan kam bo'lmaydi. Краска nechi bundaqa? Краска сплошной bu yoqda. Осушить etilgan. Удар yo'q mashinada? Yo'q, удар yo'q. Ildizi butun Motor axir. Toza motor. Motorlar remontdan chiqib turibdi. Расход yo'q hech qanday shunda. Yo'q, pur haydash kerak. Bahosini necha so'm aytdingiz buni? 35 ta turibmiz kelishamiz. 35 million aytilishi. Bozor necha so'm so'radi hozir? Yuqori chiqqan. Bozor 25. 25 millionga deyin so'raldi. Shunda 25 dan o'tgan bilan kelsa bo'ladi. Variantlar bormi? Voy, yetmaydi, duramiz. Yetmagandan so'ng dursa bo'ladi. Lekin hech qanday расход yo'q mashinada. Metan? Metan. Metan gazi bor. Hali tortadi axir mashina. Razvedkalik ishlatib turibman. Telefon nomeringiz? 97lik. 97lik. 856. 856. 92 92. 92 92. Qiziqqan obunachilarimiz bemalol aloqa chiqarasizlar. Bozor 25 millionga deyin so'ralgan, 25 millionni o'tgan bilan kelishsa bo'ladi. Salon qismi lekin ahvol holatda emas, o'rtacha holatda. Ozon holatlardan veb-beklarni taqlashtirib bersangizlar, ajoyib mashina. Ustini krishalari bor. Parkovkalar bor. Qiziqqan obunachilarimiz bemalol aloqa chiqarasizlar. Xo'sh, aziz yurtdoshlar, navbatdagi mashinamizga o'tib ketamiz. Petnashga 2011 dedim, hozir yilini bir xato ko'rsatib o'tib ketamiz, yilini so'rab. Samara Lada. Xo'sh, mashinamizni balon состояния lari 4 dona yumshoq balonlar qo'yilgan. Balon состояния si toza. Nechanchi yil dedingiz hali bunaqa? 2008 yil. 2008 yil. Kraska nechik bunda? Краска родной. Kraska suyasi toza. Metan gazlari bor. Bahosini necha so'm aytibsiz buni? 40 million aytibdi. 40 million aytilishi. Bozor so'radimi? Havo so'rab 35 so'rab. 35 ga deyin so'raldi. 35 dan 1 so'm yarim so'm o'tgan bilan gaz soladi. Havo. Aynalar knopkada ko'tarilib tushadi axir. Variantlar bormi? Yo'q, Boshqa naqd mashina bo'lsa bor, bo'ladi. terma. Yo'q. Naqd pul. Generalni beriladimi? Havo. Telefon nomeringiz? 94lik 94lik 313 313 35 55. 35 55. Motor olib to'laymi? Yo'q. Motor xodimining rasxodi yo'q shunda. Emas, yo'q. Telefon nomeringiz? Yana bir xato aytib bering. 94lik 313 35 55. Qiziqqan obunachilarimiz bemalol aloqa chiqarasizlar. Mashina 100% kraskasi toza deb turibdilar. O'zingizdan bir qator kelib tekshirib olishlaringiz mumkin. Xo'sh, navbatdagi mashinamiz Lada 2018 yil. Balonlar состояния si salgina zaminga kelib turibdi. Salon qismlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Leon Polik chexollarni yaxshisidan qo'yilgan. Salon qismi shunday holatda. Kraska nechik bunda ba? 100% toza kraskasi. Metan propan? Propan. Propan gazlari bor. Probek necha yil turibdi? 143. 143 ming. O'zini holat yurgan axir. Motor ochildimi, ochilmadimi? Buni bilmayman. Men do'stman. Xo'sh, mashina soстояние shunday holatda. Bahosini necha so'm aytibsiz buni? 140. 100 million aytilishi. Bozor so'radimi? So'rab turibdi. Yuqori chiqqan baho necha bo'ldi? Berilmagan. Shu kelishamaydi. Shunga qarab so'raydilar-da, ko'rib yer urib so'ramaydilar. Yuqori chiqqan. So'rayapsizlar, ko'ramiz. Ustida kelishiladi. Shunda kelishadi. Variantlar bormi? Variant kredit etib beramiz. Kreditda chiqadi. Bor tering boshqa mashinalari. Barter yo'q. Barter yo'q. Generalni beriladimi? Xolos. Generalni beriladi. Xolasonlar olib xolasonlar generalni. Motordan ruxsat yo'q shunda. Yo'q, olib to'lamaydi. To'lamaydi. Bir kamisi bir 4 dona yumshoq balon qo'yib berish kerak o'xshaydi. Telefon nomeringiz? 94 94lik 311 29 30. 311 29 30. 30. Nerede mashinadaqa? Xazarsniki nomer 80. Mashin Xazarsniki. Qiziqqan obunachilarimiz bemalol aloqa chiqarsalar, motor xodimini hech qanday rasxod yo'q turibdilar. Xo'sh, navbatdagi mashinamizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Hyundai H1 2018 yil. Bolalar состояния si toza. Rodnoy separatkalari bor. Kraskasi necha kunda buni? 100% toza. Necha odamlik bu? 9 odamlik. Shu zukuni o'chirib turasizlarmi? Mashinamiz shunday holatda Hyundai. Nechik o'zimiz oddiy pravalar ham ketami? Bu prava ketadi axir. Shunday holatda. Xo'sh, avtomat axir. Mashinamiz avtomat korobka. Shunday holatda. O'zini родной chexollari axir bu. Hammalar ishlaydi. Пробег necha turibdi? Tabii 315. 315 ming. Motor remont etildimi? Klapon tuzildi bir qator. Yo'q, tuzildi. Shunda hozir motordan rasot yo'q. Benzin saralkadanmi? Benzin propan. Bahosini necha so'm aytibsizlar buni? Necha? 24. 240 milyon shunda. Bozor necha so'm so'rab turibdi? Ha? Bilmadikdan 5 000 dollar deydi 11-yilni. Solyarkada. Ularni kirishib aytilmasdan mumkin ko'p. Ajoyib. Variantlar bormi? Naqd pul. Generalniy berilam. Telefon nomer? Telefon nomer? 99lik 359 65 69. O'zi u yoqdanmi, boshqa yerdanmi necha so'm so'raldi o'zi bu? Yuqori chiqqan baho. Shunga qarab so'raydilar. 24 derler. 24 ming dollar. 24 ming dollar. Ustunda kelishiladi. 24 dan kelishib beriladi axir. Endi mashina bu? Urganchdan. Qiziqqanlar obunachilar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xo'sh, aziz yurtdoshlar, retro mashinalarni xato ko'rsatib o'tib ketdik. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.